Mana do'stlar, yangi bir reaktor qilganmiz. Mana oldiga suvi bor. Mana yangi go'ng to'ldirganmiz. Ichiga holi oziqalar, chuvalchanglari yuvgandik. Chuvalchang oz miqdorda chuvalchang solganmiz, oz miqdorda. Hozir mana chuvalchanglar deyarli yo'q ham. Mana bitta yarimta. Bitta yarimta bor ekan. Kimda kim qiziqsa mana shu holatda qilib 2 ga 2 13 metr bo'yi 26 kvadrat. Mana shu tarzda qilsa mana